Bitta g'oyangiz bor, initsiativa, ya'ni misol uchun ideya bor, ideyaga nima kerak? Pul kerak. Ko'pchilikda muammo. Ideya ham bor deydi. Agar pulim bo'lgani shu uyni zo'r bir ideyani pul qilsa bo'lardi, g'oyani biznes qilsa bo'lardi deydi. Lekin variant sifatida bitib turadi. Qattandir nima investor topish, kimdir sherik topish. U adiniz variant. Million variant bo'lishi mumkin. Millionta variant. Mana bu ishlamasa, o'ylasa, harakat qilsa, mana buni qiynasiz sizga variant beraveradi. Mana buni qiynasiz sizga variant beradi. Endi variantlarni hammasini yozib olganingizdan keyin misol uchun investor jalb qiz, 10% investordan xal bo'lar. 10% savdoni oshirishdan xair bo'lar. 5% biron narsani sotishdan xal bo'lar. Yana 20% yetmaganda qanaqadir sherik qarz olib turarsizlar vremenni. Hammasini qo'shganingizda keyin 100% sizda natija bo'ladi. Hamma parametrga, hamma variantga e'tibor berishingiz kerak. Bitta varianti bo'lmasa bo'ldi, buni iloji yo'q ekan deb biz nima qilamiz? To'xtab qolamiz. Maqsad qo'ydingizmi? Maqsadga amalga oshish uchun orqaga, chekkaga, oldinga qarab faqat yurish kerak, orqaga yo'l yo'q deyish kerak. Uning uchun sizda variantlaringiz ko'p bo'lishi kerak. Bitta variantingiz o'xshamasa bo'ldi, qo'lingizni ko'tarib tan berib taslim bo'ldim deyish kerak emas-da. Variantni ko'rish kerak. Variant, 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 variant. Mana shu formatda agar miyani ishlatsanglar, любой muammoga hal yechim bor. Har qanday muammoni yechimi mana shu qoida asosida o'tiribdi. Qancha ko'p variantingiz bo'lsa, shuncha 100% o'sha narsangiz bitishingiz ehtimoli bo'ladi. Ko'pchilikda bitta yo ikkita, uchta variantdan uyaga o'ta olmaydi. Har qanday muammoni yechimi sifatida siz 100% o'sha muammoni yoki biron bir masala, biron bir maqsadga erishmoqchi bo'lsangiz, sizda variant ko'p bo'lsin. A variantingiz, B variantingiz, V variantingiz, C variantingiz. Qancha variantlaringiz ko'p bo'lsa, o'sha variantlarni hammasini ishlatishga harakat qiling. I hammasidan qanchadir foiz natija olasiz. Misol uchun 100 ming dollar pul kerak edi, o'shani 10 mingiga nima investor topdingiz. 90 mingi qoldi. 90 mingiga bir 50 mingga biron bir narsa yotuvdi, uni sotishga harakat qildingiz. Undan tushdi. Savdoni yana 10% ga oshirishga harakat qilib, qanaqadir aksiya qildingizda qo'shimcha pul paydo bo'ldi. Yoki bir oxirida bir 5 ming yetmadi, bir 10 kunga yoki bir oyga 5 ming kimdandir qarz olib turdingiz. Oxiri nima bo'ldi? 100 ming xal bo'ldi. Hammasidan olish kerak. Hammasidan formatni ko'rish kerak.